Hozir urush yo'q. Tinchlik zamoni. Tinchlik bu xotirjamlik. O'yin kulgu, to'yu tomosha. Tongda nur sochgan quyoshni tabassum bilan qarshi olish. Bu tinchlik. Внимание! Говорит Москва. Dadajon! Dada! Akamdan xat keldi! Urush boshlandi. Yo'llarimga ko'z tikkan mehribonim onam. Endi bu maktublarim sizlarga yetib bormasligini bilsam ham yozaveraman. Yaratgan egamdan yana sizlarni ko'rib, bag'rimga quchmoqlikni so'rab ko'nglimda bir umid ilinji borki, yozaveraman. Sen men bilan uzoqqa ketolmaysan. Ikkimiz bekorga o'lib ketganimizdan ko'ra, sen omon qolganing ma'qul. Seni xalq sayladi, bolam. Xalq ishongan odam adolatni, haqiqatni unutmasligi lozim. O'z kelajagimizni o'zimiz qurishimiz kerak. Ba'zan biz o'rmonda yashirinib olgan qaroqchilarga bas kelolmayapmiz. Bu yerlikka o'xshamaysan. Qayerdansan? O'zbekman. Hans, barcha materiallarni yaxshilab o'rganib chiqing. Kazbek uddaburon va ayyor dushman. Ishonchim komil. Siz Reyx manfaatini himoya qila olasiz. Ritsarlik nishoni bilan shamshir sizni kutmoqda. Partiyani ishonchiga kirib olib, ammo zimdan ish olib borayotganlar ko'p. Gapni cho'zmasdan ochiqchasiga gaplashsak. Ba'zilarga yoqmas ekansiz. Agarda menga biron kor xob bo'lsa, meni Yaxshi niyat qilishimiz kerak. Biz hali vatanga, vodiyga qaytamiz. Vaqt bo'ldi. Undan ajralib qoldik. O'zingizni asrang, oyi. O'g'lim. Men Mamadali Toffoldi o'g'li. 20 yoshda harbiy xizmatga ketib, urushga birinchilardan bo'lib kirgan. Fashistlar lageridan qochib partizanlarga qo'shilgan. Bosqinchilarni ayovsiz qirgan. Rishtonlik partizan Kazbek.